Qishloq xo'jaligi va meva-sabzavot mahsulotlarini mamlakatimizda birinchilardan bo'lib ichki bozorlarga yetkazib beradigan Surxondaryo viloyati keyingi yillarda eksport salohiyatini ham oshirib bormoqda. Ayni paytgacha vohada aholi va fermer xo'jaliklari tomonidan 1 million 300 ming tonnadan ortiq qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirildi. Shuning 1 million 75 ming tonnasini sabzavot, 245 ming tonnasini kartoshka, 5 ming tonnadan ortig'ini esa poliz mahsulotlari tashkil etadi. Hududiy va tarmoq tashkilotlari tomonidan joriy yilning yanvar-may oylari davomida umumiy qiymati 55 million 658 ming AQSh dollariga teng bo'lgan 75 128 tonna meva-sabzavot va poliz mahsulotlari asosan 22 ta davlatga eksport qilindi. Surxon vohasining chekka va chegara hududlarida ham bu borada e'tiborga molik ishlar amalga oshirilyapti. Birgina Termiz tumanida o'tgan 2021 yilning yanvar-may oylarida 8462 tonna meva-sabzavot va poliz mahsulotlari eksport qilingan bo'lsa, joriy yilning mos davrida bu ko'rsatkich 18309 tonnaga yetkazildi. Termiz tumanining Gulbahor mahallasi viloyat markazidan 50 km, tuman markazidan esa 70 km uzoqlikda joylashgan bo'lib, ikkita davlat bilan chegaradosh. Ushbu hudud ham meva-sabzavot va poliz mahsulotlari yetiştirişte yetakçi sanaladı. Bizim mahallamız Canıb'da Afganistan bilen 20 km, Şarkı'da Tacikistan bilen 18 km, 600 metre çegara hududda joylashgan. Ahalımız asosan poliz ekinleri, dehqonchilik ve çarvachilik bilen shug'ullanadi. Mana bu qovunlarda ekspertga yo'llantiryapmiz. Tumanımızda tuman hokimligi yordamida yoshlarga 92 gektar yer maydon 50 sotikdan tarqatilgandi. Mana asosan hammasi poliz ekinlar ekilgandi. Aholimiz mana shu poliz ekinlaridan yaxshi daromad topishyapti. Mazkur tumandagi eng chekka hududlarda joylashgan tashlandiq yerlar o'zlashtirilib, mahalliy aholiga dehqonchilik qilib daromad olishlari uchun bo'lib berilmoqda. Hududdagi Amudaryo kimyo tomorqa xizmati mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan ham aholi, ayniqsa yoshlarning bandligini ta'minlash maqsadida yer maydonlari taqsimlab berilmoqda. Bu esa yangi ish o'rinlarining yaratilishi bilan bir qatorda hudud ahlining moddiy manfaatdorligini ham oshiryapti. Maqsadimiz yoshlarni ish bilan ta'minlash, yetishtirgan qovun tarvuzlarimizni eksportga chiqarish. Endi buni tugagandan keyin iziga yana boshqa mahsulotlar ekiladi, yerang'oq ekiladi, makka jo'xori. E'tiborlisi hududda bir mahalla bir mahsulot tamoyili asosida ish olib borilmoqda. Aholi taqsimlab berilgan yer maydonlariga o'zaro kelishgan holda bir turdagi eksportbop mahsulot ekib parvarishlayapti. Bu esa o'zining ijobiy samarasini bermoqda. Tarvuz navi dolba afzalligi katta bo'ladi, yorilib ketmaydi. Uzoq yo'lga chidamliligi uchun. Mana hozirda Qozog'istonga, Rossiyaga eksport qilib olib ketyapti. Bundan hozir ikkinchi marta hosilni izlayapmiz. 30-40 tonnagacha hosil olish mumkin. 50-55 million daromad bo'ladi 50 sotikdan. Eksporterlar bor, kelib o'zlari Rossiyaga, Qozog'istonga eksport qiladi. 5 gektarga hammamiz bir xil mahsulot ekamiz. Sotish ham oson bo'ladi. Eksporterlar shu yerga kelib, mahsulotlar o'zlari olib ketadi hammasini. Tumanning Gulbahor mahallasida yashovchi Dilmurod Bobomurodov kasbi o'qituvchi bo'lsa-da, ishdan bo'sh vaqtlarini o'zi tashkil etgan mo'jazgina bog'da samarali o'tkazishga harakat qiladi. Natija esa yomon emas. 500 tubdan oshiqroq olma ekamiz. Bir tubida 20 kilo, 30 kilodan hosil olamiz. Mana o'tgan yili olmadan yaxshi daromad oldi, 2 tonna olma sotib edik. Mana bu yil nasib bo'lsa mana bir 2 tonna sotdik, yana bir 2 tonnani kutyapmiz hosildan. Hosil yaxshi. Mana eksport qiladiganlarga olmalarni topshiryapmiz. Hali yana maydalari bor, bular 1,5 tonna chiqib qolsa, uni ham sotamiz. Shuning sharofati bilan mana uylar quryapmiz. Chorvamiz ham bor, mollar bor. Undan tashqari mana qovun ekinlari ekamiz oralariga. Tomorqamizda ishlab yaxshi daromad olamiz. Surxondaryo viloyatida dehqon va mirishkorlarimiz yurtimizning boshqa hududlariga qaraganda qariyb bir oy farq bilan o'z xaridorlariga ega bo'lishyapti. Bu esa aholi farovonligini ta'minlash barobarida hudud eksport salohiyatini oshirishda ham muhim ahamiyat kasb etmoqda.